Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Obloshkani ko'rganingizdek Shellini Prime 2 qilamiz. Ketdik. Sizlarga yana bitta yangiligimiz, biz o'zimizning klubimizni va Telegram gruppamizni ochganmiz. Hammasini opisiyaniyada yozib qoldirdim. Lobbiga ham kirib oldik. Lobbida bizga qarshi hamma personaj Prime barobar. Qani ketdik, o'yinni boshlaymiz bo'lmasa. Va biz boshladik. Bizga qarshi bul turibdi. Bulga ozgina tichka berib olamiz. Ultani sal yig'ib olish uchun. Bul bankani olib ketdi. Endi biz sentrga qarab yuramiz. Sentrga yetib borguncha bitta o'yinchimiz o'ldi va biz bu ketidan qulamoqchi edik. Bu qochib ketdi. Sentrga kelsam, sentrda qanaqadir diskoteka ketyapti, bu yerda studiyani. Endi ketdi. Hammasini o'ldirib va to'p olishga harakat qilamiz. Va gadjetni 3-4 dan ketasi deydi. Ultani yig'ishga ozgina qoldi va dinamaytni olamiz va bu yerda ultash shu vaqtda yaxshi biz kapoyimizda to'la bo'lgani uchun tabiiy qoldik. 3 ta odam qoldi. Studiya bankani bermasdan o'zim oldim va Edgar sakradi. Edgar yonyapti. Edgar sakrash o'xshamadi. Edgar minus, endi studiya bilan birga bo'lib qoldik. Gadjetini ishlatib katta xato qildi, chunki menda ulta bor edi. Studiyani oldik, to'p va biz Prime 2 qildik. Sizda nechta Prime personaj bor? Kommentda yozib qoldiring. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi personaj qaysi birini Prime 2 qilamiz? Kommentda yozib qoldiring.